Baxtli, omadli, toleyi baland, iqboli porloq studiyamizdagi bu galgi faxri mehmonning ismi mana shunday ma'nolarni anglatadi va uning hayotiga ham yuqoridagi ta'riflar mos tushadi deyish mumkin. Chunki 40 yillik kino va teatr sohasidagi faoliyat ortidan bugun aktrisa xalqimizning sevimlilari qatorida. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, mehnat shuhrati ordeni sohibasi Saida Rametova bugun 64 yoshga to'ldilar. Shu sababdan ham mehmonimizning eng yaqinlari bilan ustoz san'atkorimizning shukrona kunini nishonlaymiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga sevimli aktyor va aktrisamiz kun qahramoni Saida Rametova va ularning turmush o'rtog'lari Jumadulla Rametovni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Bu sizga. Rahmat. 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 O'tiring. Rahmat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr, yaxshi. Ko'rinishingiz har doimdek go'zal. Voy, odam o'yaltirmay. Rahmat. Quvonchli kuningizni qaysidir ko'rsatuvda nishonlaganmisiz? Tug'ilgan kunimmi? Yo'q. Birorta ko'rsatuvda bo'lganini eslamayman. Hech qaysi ko'rsatuvda demak nishonlamagansiz? Yo'q, yo'q. Bu galgi tug'ilgan kuningiz qanday o'tishini istagan bo'lardingiz? Oo, zo'r bo'lish kerak. Aha. Qanday? Yaxshi, yaxshi. Yuzida kulgu bo'lish kerak. Aha. Ha? Tabassum. Ha. Saida opaga birinchi sovg'angiz qanday bo'lgan? Sovg'a? Birinchi sovg'angiz tug'ilgan kunlariga. Ha, yo'q, men hech kimga sovg'a qilmaganman. Odamlar menga sovg'a qiladi. Aha, Saida opa, siz demak hayotingizdagi unutilmas, eng esda qolarli sovg'a qanday bo'lgan? Qabul qilganingiz. Men o'zi sovg'ani yaxshi ko'raman. Aha. Lekin unutilmas, yaxshi ko'rgan sovg'am mana oq atirgul. Eng yaxshi sovg'a ham shunday. Hayotingizdagi sizga berilgan eng yaxshi, Alloh tomonidan berilgan eng yaxshi sovg'a qaysi? Alloh tomonidan berilgan eng yaxshi sovg'a bu mana oilam. Sog'lik, salomatlik. To'pa to'g'ri. Aha. Xo'sh, bugun demak studiyamizda nafaqat ijoddagi shogirdlaringiz, hamkasblaringiz, balki demak kelinlaringiz ham borligini aytishyapti, nabiralaringiz ham borligini aytishyapti. Bizga tanishtirib o'tsangiz. Mana bu katta o'g'lim Ulug'bek. Aha. O'g'limiz, katta o'g'limiz Ulug'bek. Shohistaxon, kelinim. Juda yaxshi ko'raman. Kelinmisan, kelin. Kelindan bu yurgan bizaga, Xudoga shukr. Mana navaramiz Robiyaxon. Bu naviramiz Abdullohjon. 16 yoshda. Eng katta nabiramiz Sarvara oy. Jumadlaka esa oylarni ismini qo'yganmiz, qaynanam ismlari, Xudo rahmatsin. Sarvara oy 18 yoshda. Xudo xolasa mana mana shular bizani oilamizni ko'rgan. Bu tomonchi? Bu tomon mana qudamiz. Aha. Qudadan ham bizaga buyurgan. Xudoga shukr. Hali aytishadi-yu, qudachilik ming yilchilik deb. Men Allohdan juda ham xursand bo'lib rozi bo'lamanki, yaxshi qudalar uchragan bizga, yaxshi kelin uchragan. Mana shunda ham gap katta-da, gap katta. Endi bular bilmayman. Men endi mana bu yomon qaynanalarni ko'p o'ynayman-u, lekin o'zligi aytsin. Men ham yomon qaynana emasman, yaxshiman, Xudoga shukr. Qudam keyin bir aytarlar. Mana bular singlim Umidaxon Samarqanddan yetib keldi. Rahmat. Bu Nasibaxon, bu ham singlim. Bular bizani do'stimiz Sherzodjon. Mana bu yerda ko'pincha hammalari do'stlarimiz, hamkasblarimiz, muxlislarimiz. Tushunarli. 40 yil bo'libdi. 40 yil bo'ldi. 40 yil avvalgi, demak, kino, teatr va bugungi davr haqida qisqacha gapirib bersangiz, farqi osmon bilan yerchalik, bu aniq. Gapiring. Kino haqida gapirasiz. Hozir hamma narsa shunchaki ko'riladi. Ilgari biz kinoga kirib, bilmayman, yoshimiz yosh bo'lgani uchunmi, kinodan yig'lab chiqib ketardik. Ayniqsa hind filmlaridan, a? To'ppa to'g'ri. Bekitib ko'zlarga yosh kelganda bekitib. To'g'ri. To'g'ri.
Hazır köpçülük kinoga ham bormaydi, başka ham bormaydi. Şu oturup olup şu gıybetni olsa gümledi. Ya ola korşadı, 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 korşadı. Korşadı mı? Televizör korşadı. Hazır bana hamma yağda işgılı videolar kop. Ana kino teatrlada hamma yakşı yakşı spektaklilerini, kinolarını, yakşı yakşı malarını korşadı. Biz paytımızda kam bo'lardi da endi filmlar o'zi kam bo'lardi da. O'sha uchun mana kinoteatrlar ham ko'p bo'lmasdi bizning yoshligimizda. Shuning uchun biz talpinardik kinoga borishga, to'g'rimi? O'sha biletlarga ochirtda turardik, navbatda turardik. Ayniqsa hind filmlarini yaxshi ko'rardik-da, shu hind filmlarini ko'proq ko'rardik. Siz bu sohaga birinchi qadamingiz qanday bo'lgan? Qaysi teatr sohasi? Teatrgami, kinoga? Birinchi qaysi bir bo'ldi? Kinomi yoki teatr? Yo'q, birinchi albatta teatr bilan televideniya. Aha. Teatr bilan televideniya. Teatrga qanday demak qabul qilinish jarayoni, ishga kirish jarayoni qanday bo'lgan? Mana men o'qishni bitirganimdan keyin o'shanda Samarqandga olib ketamiz deyshganda, endi Samarqandlimanku. Samarqandga olib ketamiz deyshgan, bizni kadrimiz o'zimizga kerak deyshganda. Keyin meni endi ko'proq poytaxtda qolgim kelganda, o'sha paytda hammamiz ham talpinardik poytaxtda qolsam, filmlar ijro etsam, rollar ijro etsam deb. Lekin poytaxtda qolish juda ham qiyin edi. Albatta 2 yil bir qaysidir viloyatga borib ishlab berish kerak edi diplomingizni oqlab. Juda harakat qilganman Toshkentda qolish uchun. Va nima uchun? Agar men Toshkentda qolmay Samarqandga ketsam, Jumadlar Rametovga tegmagan bo'lardim. Ana! Ana! Ularga oldi, ha? Albatta, albatta Samarqandda turmushga chiqarishardi-da. Borganimdan keyin. Endi u yoqda ishlaymanmi, ishlamaymanmi uni Xudo biladi. Albatta oilani ham turmush o'rtog'imni ham, farzandlarimni ham, teatrni ham hammasini bir ko'zda ko'raman. Xudo xolasa deb ana shunaqa niyatlar qilardim. Xudoga shukr niyatimga yetdim. Niyatingizga yetdingiz. San'atmi, oilami degan savolni berish sizga noo'rin. Chunki oilangiz ham, demak, mana shu sohada Jumadulla akaga savol bermoqchiman. Saida opamiz bilan tanishish kuningizni eslay olasizmi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Dahshat bo'lgan bu, endi siz ko'pincha hazillashasiz, lekin to'g'risini ayting-da, orqamdan yalinib yurganingizni ayting. Voy! Yaxshi ko'rib yalinib yurganlar-da, menga uylanaman deganlar ko'p bo'lgan. Endi men boshlamay. Ha? Endi men boshlamay. Gapiring bo'lmasa. Sizdami, ha? Ha, voy, men ham sizni yaxshi ko'rganman, bo'ldi. Ha, shuning uchun, o, menga bilasizmi, tap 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 qizlar yiqilardi. Ha, haqiqatan Jumadla akangiz juda ham chiroyli bo'lganda, mana Aziz Rametov yoshligi Jumadla akangizda. Yuragim. Ish qilib ikkalamiz ham u bo'ldi, bu bo'ldi, taqdir bo'lib, mana Xudoga shukr 40 yildan buyon bir-birimizga chidab kelyapmiz, Xudoga shukr. Xo'p, birinchi uchrashuv qayerda bo'lgan, qanday bo'lgan, shuni gapirib bersangiz. Teatralni institutda bo'lgan. Aha. Shu yerda bo'lgan Saida. Yo, mana men aytaman hozir. Biza oliygohda o'qib yurgan paytimizda bir-birimizga unaqa e'tibor bermas edik. Oliygohda o'qib yurgan paytimda mani maqsadim ko'proq shu yaxshi o'qish, Toshkentda qolish, bir maqsadlarim ko'p bo'lganda, o'sha uchun ko'p uncha-muncha yigitlarga men qaramas edim o'qib yurgan paytimda. Keyin biza anaqa mana hozirgi mana ko'pchilik san'atkorlarimiz yashaydigan yotoqxonamiz bor. Aktyorlar uyi, Milliy teatr orqasida. Ana shu yerda liftda sevgi sorqaganda menga jumadlik kelis. Hamma repetitsiya qilganman-da, aktyor chiqarmagan chiqarmasin kelmadi. To'g'risi-da, voy. Ya, ya, sevgi sorqilgan, shunarli. Bu haqda bizda aniq ma'lumotlar bor. Bundan tashqari hayotingizda lift bilan bog'liq yana bir voqea bor. Xo'sh-xo'sh. Tinchlikmi? Bor, bor. Katta farzandingiz bilan bog'liq. Ya qarang-da. Yo'q, katta farzandim mana Ulug'bek. Bular mana shu 11 sentyabrda tug'ilgan. Biz ko'pchiligimiz sentyabr oyida tug'ilganmiz-da oilada. Lekin azizi, sizlar qayerdan bildinglar bu sirni o'zi? Bizga yetib keldi.
Hakikaten ha farzandingizni liftda dunyoga keltirganingiz rostmi? Aziz beyni, ha? Azrametovni. Ha, Azrametov liftda. O'sha kuni bizga ham bilmas ekanman-da. Chunki o'sha kuni men rosa o'ylani yig'ishtirdim-da. Haligi keyin menga aytishgandiki 10 kundan keyin deyshgandi. Endi doktorlar anaqa qo'yadi-ku, mana bu chislo, mana bu chislo deb. Bir mahal mazam qocha boshladi. Qaynanam rahmatli, men Turkistonga borib kelay dedilar. San keyin farzand ko'rganingdan keyin qarab o'tiraman dedilar da rahmatli. Qaynanam yo'lga chiqib ketdilar. Hali farzand ko'rishingga 10 kun bor-ku dedilar. Bize o'zimiz edik, yangi uyga ham ko'chgan edik. Hamma yog'ini endi o'zim yig'ishtirib, bir mahal mazam qochdim. Keyin jumadlikingizni telefon qilib chaqirdim. U payt endi sotovi telefonlar yo'q. Uyni telefonda chaqirdim-da, teatrdan yetib keldilar. Voy dedim, mazam bo'lmayapti mana nimagadir dedim. Doktorga olib bordim. Keyin olib bordilar. U yerda bir ayol mundoq ko'rdi, tekshirdi-da, "Yo, hali bemalol dedi, vaqt bor dedi, hali" dedi. Ha, xo'p, ishondim-da endi. Ha, endi ko'p ish qilganim uchun sal beldan og'riq boshlandi deb o'yladim-da. Keyin yana olib kelib meni tashab yana teatrga ketgansiz, aylanay. Esimde yo'q. Ha, bu narsa esimda. Endi ayb bularda emas. Keyin bular ketgandan keyin yana mazam qochdi-da. Keyin yana telefon qildim. Endi haydi bemalol yetib keldilar-da. Endi ha, endi ana ayol hali vaqt bor deb aytdi dedim. Bemalol yetib keldilarmi? Ana endi shu yetib borguncha dodvoy dodvoy qilib turibman. Bir mahal voy Saidaxon keling keling deb taklif qilishdi haligida. Shundoq liftga chiqqanda Azizjon tug'ildi-da. Gap bo'lishi mumkin emas. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, demak, Jumadullaki juda rashqchi bo'lganlar. Voy, qattiq rashqchi edi-ya. Gapiring rashqlaringizdan. Uyalyapman. Nimaga? Nimaga edi deyapsizlar? Nimaga edi? Hali ham rashq qilishga arziysiz. Keyin bir rahmat sizga. Yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana hozir opamiz bilan ko'p tadbirlarda uchrashtiramiz. Ko'p tadbirlarda uchrashtiramiz va hozir tabrikladim tug'ilgan kunlaringiz bilan. Rahmat. Va shunda opajon deb aytibordim va o'zimcha xijolat bo'ldim. Balki men bilan tengdosh bo'lsalar-ya, mendan yoshroq bo'lsalar-ya deb. Siz hozir yoshlarni aytganingizdan keyin ancha xotirjam bo'ldim. Endi bitta ikkita savol bor edi. Birinchidan mana o'zi aslida yaxshi qaynanaman, lekin rollarni dahshat qaynanalarni o'ynayman deyapsiz. Shuni bir sirini o'rtoqlashsangiz, ikkinchisi baxtli oilani, mana shunchalik darajada baxtli birga hayot kechirib hammaga o'rnak bo'ladigan omilini sirini aytsangiz. Shu ikkita sirni aytsangiz, menimcha hammaga qiziq mavzu. Endi men to'g'rimdan qudam gapirsinlar. Men qanaqa qudama, kelinim gapirsin. Va o'zimni maqtasam qana bo'ladi. Quda gapiring. To'g'risini ayting. Uzatgan paytimda hammaligi gapirishga tushib, shu paytda Saidapam именно shuna qanaqa yomon rollarni o'ynaganlar-da. Va rassa bechira qiziqimga qiyin bo'ldi deb gapirishgan menga lekin. Yo, lekin Allohga shukr. Shu rollarni teskarisilar. Meni ko'nglim xotirjam. Har doim men qanaqadir orqasida naqa bordi. Men qizim uzatganimdan keyin hech ham ishim yo'q. Hamma narsani Saidapamga tashab qo'yganman. Chunki ular kasalini ham, yer ichar, hamma narsasidan o'zlari xabar oladilar. Allohga shukr, rahmat. Kelinlari bu gaplarni tasdiqlaydilarmi? Eshitamiz. Mana kelinim. Qani Shohistaxon, dangal-dangal gapiring. Men qanaqa qaynanaman? Assalomu alaykum hammaga. Oyimlarning gaplariga qo'shilaman. Menimcha o'zi anchadan beri bilgan odamlar o'zi biladi. Bularni qanaqaliklarini mazza senga deb kelganlar, ko'rganlar o'zi bilishadi. O'rtoqlarim ham, yaqinlarim, qarindosh urug'. Yoki kinodagi rollardan ko'rib qo'rqib, ishlarni vaqti-vaqtida bajarasizmi? Yo'q, umuman e'tibor bermaylar unaqa narsalarga. Ochig'ini aytavering. Endi ancha yil bo'lib ketdi. Umuman qiynalish bo'lmagan, xuddi oddiy yurganman bilmayman. Tez o'rganib ketganman. Yoki Saidapa uyda kam bo'lganmilar. Yo'q, u ham to'g'ri kam bo'lardilar. O'zi aslida Saida Rametova bilan suhbat qilgan jurnalist borki, birinchi navbatda shu savolga javob topishga harakat qiladi. Lekin buni o'shanaqa emasligini bular aytib charchamaydi, jurnalistlar so'rab charchamaydi.
Lekin mana, mana bugün şu gapga o'zi nuqta qo'yish kerak deb o'ylayman. Aktyorlar bor, sahnada yashaydi ular. Hayotda umuman boshqa odam. Saida Rametova shunaqa aktrisa. Aktyorlarga ekranda ko'rib, sahnada ko'rib juda ko'p odam ko'p narsaga havas qiladi. Lekin aktyorlarning farzandlari o'tiribdi. Biz aktyor emas, biz ham jurnalist, lekin bizga ham qaysidir bir ma'noda tegishli. Bular ota-onasini ko'rmay katta bo'ladigan farzandlar. Bitta muammo bularda shu. Saida opa, mana bu ko'rsatuv siz tug'ilgan kuningizda. Amirxon bekorga so'ramadi, tug'ilgan kuningizni qanaqa o'tkazish kerak. Shu tug'ilgan kun sizning hayotingizdagi eng chiroyli tug'ilgan kun bo'lsin. Amirxon to'g'ri qilgan deb o'ylayman. Siz tug'ilgan kuningiz san'atni sevadigan xalqni bayrami o'zi aslida. Bugun biz xalqimizni Saida Rametova kabi aktrisasi borligidan va bugungi kuningizni Saida Rametovaning tug'ilgan kunida MyFive kanali orqali birga nishonlayotganingiz bilan hammangizni tabriklayman. Har doim Saida opa sizga ham aytaman, boshqalarga ham yozganimda ham gapiraman. O'zbekiston xalq artisti degan unvon xalq bergan unvon aslida Saida opaga. Men bugun mana shunday bir kimlar o'tmagan, qaysi mavzular hal qilinmagan mana shu studiyada sizga davlatimiz, hukumatimiz tomonidan ham ana shu e'tirof berilishi kerakligini va bu tez orada bo'lish kerakligini tilab qolgan bo'laman. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Saida opa. Assalomu alaykum studiyaga tashrif buyurganlar. Beradigan savolim Saida opa, shu sirni ochishingizni men xohlardimki, teatr, kino, ko'rsatuv, teleloyihalar va farzandlar tarbiyasiga qanaqa vaqt ajratgansiz? Ha. Juda qiyin savol. Javob berish ham oson emas. Ana uni eslating, aziz rasmni ko'rib o'sha payt men qayerda bo'lganman degan-ku 2 oylik. Saida opa, iltimos gapingizni oldim. Saida opa bitta intervyu berganlarda shu haqda to'xtalgan edik-da. Keyin albomni ochib, aziz ko'rib o'tirib Londonga borganlarni ko'rdi-da, keyin shu payt men qayerda bo'lganman, sen 2 oylik Toshkentda ensa, ona degan ham shunaqa bo'ladimi degan. To'g'ri, bunaqa narsalar ko'p bo'lgan. Lekin men bitta narsadan xursand bo'laman. Masalan, menga qaynanam, qaynatam, jumadlarni opa singillari, umuman hammaligi yordam berishganda, mana Samarqandda o'zimni opa singillarim, agar do'stlar yordam berishmasa bir o'ziga odamni qiyin bo'ladi. Eng keragi qaynona odamga ona bo'lib yordam bergan. Men qaynanamdan mingdan-ming roziman. Ularni joylari jannatda bo'lsin. Chunki jumadlar bitta yolg'iz o'g'il, opa singillari 5ta. Shuning uchun men yolg'iz o'g'limni farzandlarini katta qilib bermasam nima qilib yuribman deganlarda Ulug'beyni ham, Azizbeyni ham, shu qaynana, qaynatam hammaligi katta qilib menga yordam berishgan. O'shalar yordam bergani uchun ham biz Jumadlar Rametov bilan bemalol gastrollarga borganmiz, ko'nglimiz to'q bo'lgan, bemalol kinoda, teatrlarda hammasida. Lekin men ham kelinlik vazifasini bajarishga harakat qilardim. Kelgan mehmonlarni kutib olishga, kuzatishga, Turkistondan, Samarqanddan, har yerdan kelgan mehmonlarni, ba'zan qo'shnilarimiz kirsa, Saida shuncha ish qilasan, shuncha yugurasan, kino, teatr hammasi qachon xonadoningga kirsak, xonadoning ham toza turadi, deyishardi. Soat 3 bo'lib ketardi, men ish qilib yurardim-da. Bular yosh, endi uxlab qolardi. Ertalab yana 4larda, 5larda turardim. Kelin salom degan joylar bor. Ularga ham ulgurardim, syomkalarga ulgurardim. Demak, bilasizmi, men o'zimcha o'ylayman-da, agar hayotda maqsad bilan yashasangiz, oldingizga katta-katta rejalarni qo'ysangiz, o'sha maqsad sizni faqat yaxshilikka yetaklaydi. O'shanda charchashni ham bilmaysiz. Imkon qadar hammaga yaxshi gapingizni ham gapirasiz. Ularni ko'nglini olishga ham harakat qilasiz. Mana turmush o'rtog'ingizga ham qarashga, farzandlarga ham, qaynana, qaynata hammaga. Chunki men o'zim yaxshi ko'rgan kasbni tanlaganman. Menga Alloh mana bundoq meni tushunadigan turmush o'rtog'i mana chevarda Alloh shu turmush o'rtog'im. Hammalari meni tushungani uchun, meni qo'llab-quvvatlashgani uchun menda kuch juda g'ayrat kuchli bo'lganda hammasiga meni nazarimda haligi vaqt ajratishga hammasiga ulgurganman deb o'ylayman. Bemalol sizlarni baxtli oila deb ata olishimiz mumkin. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Juda ham yaxshi, katta savob ishga qo'l urgansiz. Bugun jamiki mana shu
yoningizda turgan aziz qadrdonlar, hamma-hammasi ichidagi to'lib turgan yaxshi niyatlarni, yaxshi mehrni sizga ayta olamiz. Saida bajon, chimoli tinsa tindi, siz tinmadingiz. Hamma-ham ishim dediz, ham kasbim dediz, ham bola chaqam dediz. Nimaiki bo'lsa, farzandlarga tashidingiz. Bu metin, bu bardosh, bu jasorat. Mana qarang, do'stlar diydoridan ortiq firoq yo'q ekan. Firoqdan ortiqroq dard yo'q ekan. Yaqin mana shunday aziz qadrdonlaring bor ekan. Dilingdagi bor, ko'zlaringda nam yo'q ekan. Mana shunday siz juda ham baxtlisiz. Bu tahsinga sazovor. Qarang, mana shu o'tirganlarni, tomoshabinlarni, mana shu aziz mehmonlarimizni ko'zlarini quvnab qarab turishini o'zi sizga katta baxt. Siz juda ham baxtli onasiz. Farzandlarga, mana shu xalqqa, muxlislarga ega bo'lish uchun, mana shu mehrga ega bo'lish uchun, mana shu jasoratni, mana shu metindek bardoshni qayerdan oldingiz, opajonim? Mana o'sha qattiq nonni metindek bir iroda kerak deyishyapti. To'g'ri. Oliygohda o'qib yurgan paytimizda ham bo'lgan. Hamma narsaga chidaganmiz, sabr toqat qilganmiz, lekin Jumadlar Ramitov ancha erka o'g'il edilar. Yolg'iz o'g'il bo'lganlar uchun bularning hayoti ancha yaxshi bo'lgan. Ha, bo'yningizga oling, aylaning. Ha. Kiyimni ham eng yaxshisini bular kiyganlar. Mashinani ham birinchi bo'lib bular haydaganlar. Ish qilib bitta o'g'il bo'lgan uchun hamma tomonlama, lekin men ozgina qiynalganman. Mana shu qiynoqlarimga ham shukr qilaman. Mani mavzuga oid bitta savolim bor edi, agar mumkin bo'lsa. Assalomu alaykum. Avvalambor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Hozir shu gaplaringizni eshitib turib, bitta narsa xayolimga keldi. 40 yildan beri san'atdasiz. Shunaqa vaziyatlar bo'lganmi? Bo'ldi, to'xtataman, ketaman degan san'atdan. Nozik joydan oldingiz. Bo'lgan. Bo'lmagan demayman. Ba'zi bir sabablarga ko'ra. Lekin baribir qarang, san'atni yaxshi ko'rganingizdan keyin san'atda o'z o'rningizni topishga harakat qilgan paytingizda agar sizga bir qanaqadir to'siqlar bo'lsa, men o'ylagandimki, bo'ldi, teatrda ishlamasam ham, san'atda ishlamasam ham hayotim o'taveradi deb o'ylagandim. Mana birinchi Yosh gvardiya teatri deb aytamiz, o'shanda ketganimda endi buni sirini aytmayman, bo'ladi, hammada ham bo'ladi. Menga rahmat, o'shanda bo'ldi, men san'atni yig'ishtiraman deganimda, boshqa sohada ishlayman deganimda Jumadlar Ametov, sizga rahmat. Siz dedilar, san'at uchun yaratilgansiz dedilar. Sizga Alloh tabiatdan bergan dedilar. Iste'dodingiz bor dedilar. Siz tanish bilish yoki kimnidir orqasidan bu narsalarga erishmagansiz. Siz ham men uchun yaralgansiz, ham xalq uchun, ham muxlislaringiz uchun. Shuning uchun ishlashingiz kerak deganlarda men rozi bo'lganmanda, keyin Milliy akademik drama teatriga borganman. O'sha meni ular qabul qilishdi. Bu orada yana ozgina shunaqa bir to'siq bo'ldi. 2 yil meni hayotimda albatta o'shanda bir oz anaqa tanaffus bo'ldi. Lekin yana Alloh menga yo'l berdi. Men yana o'sha teatrga qaytdim. Xudoga shukr, mana hozir ishlab. Saidapa teatrga andishali kelin bilan qaytdingiz. Bu kelindan so'radingiz. Ha, ahvolni uydagi sahnadagi kelindan so'raysizlar. Sahnadagi kelinim dil. Yana bir sevimli aktrisamiz Dilnoza Kubayeva. Qiynaganlarimni aytmaginda. Rahmat, assalomu alaykum. Shoir opa, boshida rosa qo'rqdim Saida opa bilan, Saida Ramitova bilan qaynana kelin bo'lish. O'zi qo'rqardim sizdan rosa boshida. Voy ovozlari, voy bulani qaddi qomatlari. Keyin qarasam Saida opa butunlay bag'ri keng. Odamni el qilib, sel qiladigan, tushunadigan ayol ekanlar. Men sizlar bilmaydigan narsani aytib beraman hozir yana. Saida opam bilan xudoga shukr andishali kelinchagimiz juda ham omadli chiqdi. Ikkalamiz uchun tushadigan tomoshabinlarimiz hali hanuz bor, bizni poylashadi. Xudoga behisob shukr. Saida opam bilan gastrolga borib ko'rish kerak. Saida opam bilan bitta xonada yashab ko'rish kerak. Ikkalamiz birga tushib qoldik. Saida opa bilan qanaqa bo'lar ekan? Ey xudo, bularni savlati ham juda bosadi deb bizani.
qarasam, o'sha mening yurtim mana shu kanalda ishoning bo'lardi. Dilnozajon, men senga umuman xalaqit bermayman. Hozir serialim boshlanadi, ishoning, o'shani ko'raman. Sen xohlagan ishingni qovur bemalol. Qaysi karavatda yotasan? Men hayratdaman, Saida Rametova shunchalik xoksormi? Shunchalik kichkinani izzat qiladimi deb yaqinda ham Saida opa Buxorodamidik? Ha, Buxoroga bordik. Endi Saida opam azgina katta bo'lib qoldilar-ku. Endi qanaqa ekanlar desam, yana ham yaxshilanganlar, yana ham yig'latib yuboray dedilar meni. Saida opa sizga bildirmay yig'ladim narigi xonada. Şey, kasalliklardan azgina xijolat bo'lib, Dilnoza dedilar, "Men yostiqlarni qo'yib senga ko'rinmay o'taman, sen bemalol nima qovurgin" deb shunaqa xijolat bo'ldilar. Keyin aytdim, "Saida opajon, nimaga unaqa deysiz? Siz boringiz biz uchun baxt-ku. Munchalar ham shunaqa qilmasiz, men sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Bu yerda yotasizmi, bu yerda yotasizmi? Yo'q. Sen tanlagin, sen tanlagin" deb shunaqa ham ko'ngillarimizni ezdilar. Saida opam Shuhrat medalimni olganimda qanaqa bag'ringizga bosganingiz hali ham o'sha tafti mana shu yerinda. Kecha 30 yillik ko'krak nishoni bilan taqdirlanganimizda meni ro'yxatda borligimni o'sha Turkiston saroyida bildingiz-a menimcha. Sen ham bormiding? Hasan ham bor ekansan ha deb xursand bo'ldingiz. Shunaqa ham o'zingizdan ham ko'ra men uchun xursand bo'ldingiz Saida opa. Sizni yaxshi ko'ramiz. Sizni hamma yaxshi ko'radi. Sizni oilangiz, Ulug'bek akamlar, nafaqat oilangiz, teatr yaxshi ko'radi. Mana shu qora ko'zlar yaxshi ko'radi. Ommaviy axborot vositalari yaxshi ko'radi. Hammamiz yaxshi ko'ramiz. Siz har doim sizni yoningizdamiz. Rahmat katta. Faqat sevinch ko'z yoshlari qalqsin ko'zingizdan. Rahmat. Quvonchdan yig'lang faqat. Xo'p. Gullarni qarang, o'ziga o'xshagan chiroylisini tanlabdi. Rahmat katta. Rahmat Dilnoza. Ha, men ham yaxshi ko'raman kelinlarim ichida rolni o'ynaganlar eng yaxshi ko'rganim Dilnoza. Yana rollar ijro etish nasib etsin. Rahmat. Rahmat. Xalqni sevgisi bevosita kattalar aytadi yaratganni nazari bilan deb va din ulamolari yaqin o'tmishni eslaydiganlar yaratgan sevgan bandasiga dard beradi degan gap ham bor. Ko'pchiligimizga ma'lum, demakki og'ir dardni boshingizdan o'tkazdingiz, xalq siz uchun duo qildi. Bu ijtimoiy tarmoqlarda ham faqat yaxshi fikrlar, iliq duolar bo'ldi. Ana shu payt davolanish vaqtingizda nimalarni o'yladingiz? Amirxon, mana shu davolanish paytida mana menga juda ham mehr bergan mana Muhabbatxon o'tiribdilar. Shu bir yildan ortiq menga har doim xonadonimizga ham kelib, o'sha yotgan bolnitsamda ham ukollarim bormi, yeydigan ovqatim bormi, boshqasi bormi? Shunaqa men o'ylaymanki, mendagi mana shu kasallik ko'proq muxlislarimizni, xalqimizni duosi bilan, Allohning inoyati bilan, mana shunday insonlarni menga bo'lgan mehr oqibati bilan, shirin so'zi bilan men bir hayotga qaytdim-da. Chunki haqiqatan ham o'sha kasal bo'lganingizda ham baribir operatsiya kirganim 50 ga 50 bo'ladi odamni hayoti. Mana bolalarimni ham chaqirib o'sha paytda 50 ga 50 xayrlashib olinglar deyishgan. Men bolalarim keyin aytishdi-da, kelinim hammaligi bizga bunaqa voqealarni, bunaqa ahvolni faqat filmlarda ko'rardik, seriallarda ko'rardik. Lekin birinchi marta boshimizga tushganda yomon bo'lib qoldik. Bular hammasi baribir hayajonda bo'lgan. Men 2 soat operatsiyadan chiqqanimcha kutib turishgan, nima bo'ladi, nima qo'yadi deb. Keyin o'sha Abdulla aka, Muqaddasxon vrachlarim ham aytishdi, "Saidaxon, Allohni bir nazariga tushgan bir nimadir qilig'iz yoqqan ekanki, shundoq bir operatsiya ham yaxshi o'tdi. Hammasi bir risoladagidek bo'ldi. Xalq duosini olgan ekansiz" deyishdi-da, men xursand bo'ldim. Farzandlarim ham, men birinchi o'sha kasalmanda paydo bo'lganda ko'pchilik bilan shu kasallanganlar bilan suhbatda bo'ldim, ularni ham eshitdim. Bilasizmi, baribir birinchi o'rinda xayolingizga o'lim keladi. Hayot bilan xayrlashasiz. Bo'ldi, men endi umrim tugabdi-da. Endi o'zingizcha bir vasiyatlar qilasiz, bir narsalarni aytasiz, bir narsalarni o'ylaysiz. Lekin
Yeniyim adam eğer yaşayışı yaş kursa, Allah ki uzunu topşırsa tevakkal kılıp, siz etkindik dert verdiyim mi Allah'ım? Şifasını hem uzun vergin. Kupke vergin, kup katorda mangem vergin deyip niyetler kıldım. Kupçili dua kıldı. Farzantlarım, muhlislerim, hamması bana Xudoga şükür. O'sha narsalar menda yo'q bo'ldi sekin-sekin. O'sha vahimaga tushib qolgandim-da boshida. Menga aytishgisan, o'zingda kuch to'plagin, ishongin. Mana bu narsalarni yegin, menga e'tibor bergin, o'zingga motivatsiya yashayman. Men kuchliman, men seni yengaman. Men hali oldimda qiladigan ishlarim ko'p deb, faqat yaxshi kayfiyat bilan o'sha pozitivni yashashga harakat qilgan deyishdi-da. Shu mana shu maslahat berganlarga, vrachlarimga, doktorlarimga, menga maslahat bergan insonlarga katta rahmat. Yordam bergan insonlar bo'ldi. O'shanaqa paytda bir qanaqadir shirin so'zga ham, yordamga ham, bir yaxshi nimaga ham zo'r bo'lib qolar ekan odam, bildingiz? Xuddi bilasizmi, yosh boladek bo'lib qolasiz. Mana Xudoga shukr, hammasi o'tdi. 1 yildan oshdi, Muhabbatxon. Mana menga kelib, ukolla qilib, qo'llarimni ko'kartirgan. Yoshligimda tanigan bo'lsam, televizorda ko'rgan bo'lsam juda hayajonlanib ko'rardim-da. Keyin bir kompaniyamizga tashrif buyurganlarida hayotda o'zi ko'rish o'zi baxt-da. Yig'lab yuborganman-da. Ey Alloh, men o'qishdagi paytimda shu insonni ko'ray deb niyat qilganman. Lekin banisamda emas deganman-da. Men ustozlarim bor, men ustozlarim kelishaman. Shunda har bir o'tirib duo qilamiz dasturxon tepasida. Aytamiz, ertaga shu inson büyük insanı bizge beribsen, oğlan bak Xudoga şükür. Lekin umurlarga umur koşulsun. Bizani hem kısamızı koşulsun deyimiz. Şu Abdullah Nusrat Ilayç operasyadan çıkarlardı, şunda terlerini artarladı. Çay çasma desem, ey Allah, şu insanı umur bergen operasyam yaxşı otkani gedildi. Ben hayran bulamam de doğrusu. Bizi hem ben şu operasyonu bulup çıkıp sağlularga umur soradı. İlohim, bunaqa yoshlarni yana 2-3-tasini ko'rish nasib qilsin. Hamisha sog'omon bo'ling. Baxtimizga, butun yurtni baxtiga. Biz bilamiz, o'sha ijro etishni xohlagan rollaringiz bor, ijro eta olmagan rollaringiz ham bormi? Endi ijro eta olmagan rollar armoningiz demoqchiman. Ha, yoshligimda bo'lgan. Masalan, men ham Ofeliyani ijro etish xohlaganman, Dizimonani ijro etish xohlaganman, Jamila. Lekin balkim bilmayman, anaqa mahoratim yetgan bilan ko'rinishim balkim to'g'ri kelmagandirmi yoki yoshim to'g'ri kelmagandirmi? O'shalar armon bo'lib qolgan albatta. Balkim Jumaydil akam Gamletni o'ynamaganlar sabab bo'lgan. Hali lekin rashq haqida gap ketdi Jumadil aka. Sizga bitta savolda. Birga teatrda o'ynaganlaringizda Saidapon faqat bosh qahramon, Gulchehra, Xolisxon, ular hammasi qahramonlar va partnyorlari boshqa erkaklar edi. Siz voy dod nozik joydan oldingiz. Men o'zi Jumadil akadan emas, Xayrul akadan so'ramoqchi edim. Siz ulardan oldingi voqealarni bilasiz. Bu masalalarni bu ham katta muammo o'zi aslida. Shoirapa, bitta narsa. Men o'sha Saidapani o'sha ijodlaridan bahramand bo'lgan bo'lsam, men yuqorida aytib o'tdim, tomoshabin sifatida. Haqiqatan ham spektaklga biz tomoshabin sifatida kirib kelardik. Saidapa bugun o'ynaydilarmi yoki yo'qmi? Hozir Dinozaxon bitta gapni to'g'ri aytdilar. Bular o'ynaydi. Har bitta aktyorning o'zining alik bir ampullarga boy bo'lgan aktyorlar bor. O'zini obrazi shunga kirib bera oladi. Lekin haqiqatan ham Saidapada mana shu narsa gavdalangan. Har bitta obrazda bironta oddiy bir kichkina rollari bo'lmaganki, faqat grainalarni o'ynaganlar har bitta spektaklda. Katta rahmat. Studiyamizning studiyamizga tashrif kutilayotgan yana bir qahramonni taklif qilmoqchiman. U ham, demak, sevimli aktrisamizni tabriklash uchun kelgan. Qarshi olamiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Mana shu faizli koshonaga aytsam xato bo'lmaydi. Bu koshona qanchadan qancha insonlarning hayotini birlashtirdi. Qanchadan qancha insonlarning bir taqdiriga chiroyli bir yo'nalishlar qilib bergan mana shu ko'rsatuvni rahbari, do'stlari, jamoalariga rahmat deyman, yugurib yelgan bolalarga rahmat deyman. Nima kayfiyatingiz yo'q dedi?
Ha, ana. Onang mendan o'tib ketyapti-ku. Ha, o'zingiz aybdorsiz. Nima kerakki borada onamni shuncha narsaga o'rgatib? Kim aybdor? O'zingiz-ku tunlari bilan yotlang, qiling va urishib turishsa kirib kelsak rol ekanda biz siqilib birinchi etajdan chiqib ovoz eshitilsa akam bilan chiqsak rol ekan u. Yo, rol emasmidi, to'g'risini ayting. Ayamni qo'li barmoq qayilgandan jo'ta rol emas-a. Yo, o'z deyman-da, Amirxon. Umuman bir buyuk ayolni yonida maslahatchi goh birga bo'lsin, goh olisdan bo'lsin, goh ruhan bo'lsin, buyuk erkak turadi. Buyuk erkakni yonida xoh u yonida bo'lsin, xoh olisdan, xoh maslahat SMMchi bo'lsin, SMM orqali jo'natsin, xoh ruhan yonida bo'lar ekan. Shuning uchun baribir juft juft deylar ekan, qalban juft. Har doim qalban har birimiz juftimiz bilan bo'laylik. Bizniki ham uzoqda-da. Rahmat. Aytmayapmiz. Biz bilamiz, eng erkatoy o'g'illar sizsiz. Shu gapingizni boshqa qaytarmang. Ko'p pul oldi degani erkatoy degani emas. Ko'p pul olgani eng kuydirgan. Siz chiroyliroq bizni. Mod ne rozi uchun. Eng erkatoy deysiz, to'piyona. Erkatoy. Farzand onaga bog'lanib qolar ekanda, qiz otaga bog'lanib qolar ekanda, bu insting, hayotiy bir hit bilan bog'liq narsa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin otamni juda yaxshi ko'raman. Otam, mani ikkita otam bor. Bittasi do'stim, ikkinchisi otam mana. Urushadigan odam bo'ladi, o'zi urushib koyib turadigan otam. Otam do'stim. Dunyo bo'ladi, shunda hammani anaqas. Otam bilan maslahatlasha olaman, sirlasha olaman, g'iybatlasha olaman. Bemalol. Bu otam bilan juda bu jiddiy. Hokimiyatda ishlaydigan odam, juda qattiq qo'l. Rahmat deyman kelalariga ham. Ba'zi yigit kishi bilan qattiq qo'l bo'lib turishmasa bo'lmas ekanda. Qattiq qo'llik yaxshilikka eltar ekan. Ajoyib ikkita o'g'lim bor, Xudoga shukr. Kelinim, navaralarim, turmush o'rtog'im, baxtliman, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Sizda bo'lsa, Saidapa, men imkoniyati cheklangan shaxslar uchun Respublika kasb hunar kollejida ishlagan vaqtimda shu o'quvchilardan qaysi ijodkorni, qaysi aktyorni, qaysi xonandani chaqiradiganimda Saidapamni so'rashdi-da. Shunda Saidapam nomerlarini zo'rg'a topib telefon qildim. Saidapamda ishonasizlarmi, kam anaqa manmanli yo'q. Kibri yo'q. Men mana shunaqa chiroyli gaplashdilar. Mayli, boraman, faqat shu kunni mo'ljallaylik, mani vaqtim shunda bor dedilar. Shunda keldilar, juda ham xursand bo'lishdi bolalar. O'sha yerda hatto Jumadil aka ham nutqida nuqsoni bor bolalar bilan ishlardilar. Ya'ni spektakllar qo'yardilar. Juda savobli ishlarga qo'l o'rgandilar. Mana yaqinda sizni betobligingizni eshitdi o'sha o'quvchilarimiz menga telefon qilib, tuzumilar, yaxshimilar deb so'rashdi. Va sizni duo qilishdi. Umringiz uzun bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Butun xalq sizni yaxshi ko'radi. Sog' bo'ling. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar. Onajonim, ilohim, yaxshi ham siz borsiz. Sizni ustoz deb tanlaganimga hech ham men afsuslanmayman. Rizo bo'lsin. 5 yil oldin sizni yoningizga ezilib kelganman. Men shu darajada tarbiya qilib, sizni ilmingizni olib, chiroyli yo'llarga boshlab berdingiz o'zingiz. Men ko'p gapira olmayman, chunki hozir yig'ilib boraman. Men sizdan mingdan ming roziman. Chiroyli yo'l ko'rsatib berganingiz uchun umringiz uzoq bo'lsin har doim. To'yla ko'payib ketdi. Yo'q bo'lib qoldingiz, Kamolaxon. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, studiya. Avvalambor hammangizga xush kelibsizlar deb qolaman. Bugungi chiroyli damlarimiz, chiroyli uchrashuvlarimiz ustozimiz Saidapa sababchilar, Saidapajon, umringiz uzoq bo'lsin. Rizqingiz baland bo'lsin. Har doim bizani shogirdlarni hech qachon ko'ynimizni ortmadingiz. Yaxshi gaplaringizni ayamadingiz, mehringizni ayamadingiz. Men sizga juda ham ko'p sog'lik, salomatlik tilayman. Bitta savolim bor Saidapajon. Mana hozir sizni avlodingizdan Azizbekda san'atkor chiqdi. Nabiralaringizdan ham san'atkor chiqishini xohlarmidingiz?
Aynen o'zingizga o'xshagan san'atkor bo'lishini yoki bo'lsa Azizbekka o'xshagan san'atkor bo'lishini xohlaysizmi? Juda qiziq biz uchun. Xohlayman. Albatta xohlaymiz. Chunki bizlar haqiqatan ham mana san'atkorlar oilasi. Lekin bular endi san'atkor bo'ladimi yo'qmi uni bilmayman. Mana Sarvara oyam, Abdulloh jonim ham, Robiya xonim ham talanti baribir o'tar ekan-da, o'tar ekan. Mana shu maktabda qancha bular spektakl qo'yishgan bo'lsa, tadbirlar bo'lsa, hammasida aktiv qatnashgan. Raqs tomonidan ham, rol ijrosi tomonidan ham hammasidan-da o'qituvchilari ham hayron qolishardi-da. Shunaqa yaxshi talanti bor nevaralaringiz deb. Shuning uchun lekin bularni boshqa kasb tanlashyapti. Mana Abdulloh jonim Mirzo Ulug'bekni o'ynadi. Yoshligini mana Abdulloh shunaqa yaxshi rol ijro etdi Mirzo Ulug'bekni maktabda qo'yishganda Orom maktabda ana undan keyin biz Turonda shu spektakl Bibi xonimni qo'ydik men o'zim Bibi xonim rolini ijro etdim Abdullohjon Mirzo Ulug'bekni rolini ijro etdi kelgan tomoshabinlar boshqa rolla qolib shuni maqtashdi-da Abdullohni demak bularda talant bor Xudo xolasa agar endi yana boshqa kasbda ishlagan taqdirda ham balkim bir kinolardami, seriallardami rollar ijro etsa bemalol ijro etishadi. Biz faqat xursand bo'lamiz. Mana bolalarimda ham bor, Ulug'bekjonda ham bor. U ham maktabda, mana shu oliygohda o'qiganda doim aktiv qatnashardi. Ulug'bek ham. Mana Azizbek hammasi endi bilasizmi, san'atni yaxshi ko'rgan insondan yomonlik chiqmaydi. U san'atkor bo'ladimi yo'qmi nimaga hozir mana san'atga juda ham katta e'tibor berilyapti bolalarga sportga san'atga chunki bu ikkalasi ham insonlarni faqat yaxshilikka chorlaydi yaxshilikka xizmat qiladi shuning uchun san'atni yaxshi ko'raverishsin boshqa kasb tanlashsa ham assalomu alaykum Saida opa mana biz 20 yildan ortiq birga ishladik yaxshi kunlarda ham yomon kunlarda ham bir kamarbasta bo'ldik hammamiz bir-birimizga ilohim men juda yuragimda gaplar ko'p lekin faqat juvonlar ekan bilan qo'sha qarib shu bolalaringizni navaralaringizni hammasini kamolini ko'rib yuring navaralaringizni bolalarini ko'rib yuring ilohim biz sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz xalq sizga xalq artistini berib bo'lgan allaqachon men har doim shu gapni gapiraman ilohim tanjoningiz sog' bo'lsin bizani nima deydi yana nima deydi Bosh bo'lib yuring hammamizga. Ustozlik qilib yuring, birlashtirib yuring, ilohim. Biz sizni aktyor sifatida juda ham yaxshi ko'ramiz, sevamiz, hurmat qilamiz va eng muhimi sizlarni oilangizlar, san'atkor oila bo'lib bitta sohadan ketganingizlar juda ham bir qiziqarli va bir xursand qiladigan holat. Biz uchun o'ziga yarasha bir o'rnak, bitta oila, bitta sohani juda ham qoyillatib va xalqqa muhabbatiga sazovor bo'lgani bu o'rnak. Va xalqimizdan nomimizdan Hammamiz nomidan sizga sihat salomatlik, oilangizga baxt va omad tilab qolamiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Shurtda o'tirgan hamma katta kichiklarga, avvalambor Saida opa, sizni shukrona kunlaringiz bilan chin dildan, chin qalbimdan tabriklab qolaman. Biz sizga har doim muxlislar nomidan, sizni ashaddiy muxlisizman. Har bitta ko'rsatuvlaringiz, har bitta kinolaringiz, teatrlaringizni qoldirmay ko'rib borganmiz. Ona jonimni, qaynona-onamlarni ham olib kelganman. Ular ham sizning ashaddiy muxlislaringiz. Hamma O'zbekiston xalqini nomidan, sizni sevgan barcha insonlar nomidan, menga iltimos qilishgan hamma katta kichiklar nomidan sizga kattakon rahmat aytamiz. Har bitta qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Har doim bundan ham baxtli bo'ling. Hammani xalq xizmatida xizmat qilishdan hech qachon tolmayapman jonim. Sizga o'xshab yurishlik hammaga nasib qilsin yoshligi. Iloyim meni ham o'g'limni to'ylarida yonimizda turib, onamizdek bo'lib, onalarimni qatorda turishlikni iltimos qilib so'rab qolardim Allohimdan. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hamma muxlislar nomidan tabriklab qolaman. Boringizga shukr. Sizdan keyin unib o'sib kelayotgan shogirdlaringiz sifatida sizga Allohdan uzoq umr, baxtli, saodatli hayot va bundan ham yuksak rollar ijro etishingizni tilab qolamiz. Biz sizni g'oyibdan ustoz deb taniganmiz, mana san'at olamida endi atak chechak qilib kelayotgan bolachalardanmiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Dilnoz opa, Saida opa, ichimizga san'atni ruhini kirgiza olgan
zo'r siymosizlar-da. Hamma shogirdlaringiz nomidan sizni juda ham tabriklayman. Allohdan uzoq umr tilayman. Farzandlaringizga bosh bo'lib yurishligingizga. Rahmat sizga. Rahmat. Hammaga avvalambor assalomu alaykum. Juda ham chiroyli tabriklarni bildirishdi. Shogirdlar, ustozlar, mana tengdoshlar, hamkasabalar, jurnalistlarimiz, mana prodyuserlarimiz, hammalari. Saidaxon o'rtaq nima deydi endi? 40 yilga o'rtog'im, mahalladoshim, farzandlarimiz birga katta bo'lishgan. Bolalaringiz baxtiga sog' bo'lib, Jumadal akam bilan qo'sha qarib, uvali juvali bo'lib yuring. Doim mana shu biz yoningizda biz. Endi o'zimiz qadirdon 40 yilga dugonalardik, lekin 1 yilda ichida yana ham bitta qon jon bo'lib ketdik desek adashmaymiz. Yomon kuningizda hamma qochib ketar ekan. Yaxshi kuning bo'lsa hamma yugurib kelar ekan da, lekin mana shunda hali elayda ichidan o'tib qolar ekan, hammasi saralanib yuzaga chiqib qolar ekan da. Shunaqa do'stlaringiz, dugonalaringiz ko'p bo'lsin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Men ham Saida pajonimni 64 yoshga kirganlari bilan tabriklayman. Siz ham mana bizga mana ham ona, ham opasiz. Hamma vaqt maslahatingizni, yaxshi gaplaringizni bizdan darig' tutmagansiz. Uzoq umr, sog'-salomat bo'ling. Hozir Azizjon kuylagandek bize telefon qilganda, sizdan hol ahvol so'raganda men xastaman, men kasal emasman demayman, men soppa sog'man deng. Faqat shu yaxshi gaplaringizni eshitish bizga ro'zi nasib aylasin. Sog' bo'ling. Men nima deyman, opajonim, sizni tabriklayman. Birinchi o'rinda umringiz uzoq bo'lsin. Men siz bilan 1 yil bolnitsada bo'ldim-da. Men faqat Xudodan Xudoga shukr deyman. Sizi umringiz uzoq bo'lsin. Bundan keyin mana hamma ko'rganlaringiz ortda qolsin. Bizlar baxtimizga, hammamiz baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Faqat shuni so'rayman Allohdan, opajonim. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Men o'zi kasbim huquqshunos. Huquqshunos sifatida Saida opa bilan juda ham tanishmiz. Ko'p masalalarda bizga murojaat qiladilar. Biz ulardan bir maslahat olamiz. Bu ayolni mana hozir jurnalistimiz aytdilar. Qahramon obrazida bularni mana taklif qilgan bo'lardim. Hammamiz uchun qahramon ayollar. Ona sifatida ham, aktyor sifatida ham, mana Dilnozaxon singlimizni aktyor sifatida Sayyora opa borlar bu yerda. Juda ham ko'p qahramonlar. Lekin Saida opa ham shunaqa bugun chiroyli kunlari, lekin har bir kunni ko'rganimizda juda ham xursand bo'lamiz. Ko'p yetib o'tishda hozir mana shifokorlar tomonidan yaxshi fikr bildirildi. Biz ham ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya tomonidan ko'plab tadbirlarga taklif qilsak, bir og'iz so'zsiz yo'q demasa, hech qanaqa bir savollarni ham haqiqatdan og'ir vaziyatda bo'lsa ham kelishdi, xizmat qilib berishdi. Juda ham bir elli duosida yuradigan ayollar juda ham umrlari uzoq bo'lishini tilab qolamiz. Yana ham hamma yaxshi fikrlar, bu juda ham yaqinlaringizni yarmidan yarmi ham kelmagan. Butun xalq sizni sevadi. Tabriklaymiz juda ham. Albatta. Bugun men bir narsani aniq aytishim mumkin va ekspertlarimiz, tomoshabinlar guvoh, bugun studiyamizda bir boshqacha fayz kirdi va eng qimmatli kuningizda, demak, tavallud kuningizda biz bilan birga bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. O'zimni fikrlarimdan tashqari boya bitta savol bo'ldi, onamga yo'naltirilgan. Qanaqa shu 40 yil sohada ishlab qaysi xislatlar bilan yetib kelsa bo'ladi bitta nimaga, shu tashamasdan degan. Shunga kichkinagina qo'shimcha qilmoqchi edim, men o'zim ko'rgan kechirganlarimdan 40 yilmi, 50 yilmi bironta bitta kasbni haqiqiy sevish kerak, o'shanda yetib boradi. U qiyinchiligi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Mehnat qilsa, chunki boshqa kasb egalaridan ham hisob qilib aytmoqchimanki, masalan, aktyorlikka ham hozirgi kirib kelayotgan qancha yoshlarimiz bor, bir ozgina vaqt o'zini topa olmasa ketadi. Chunki ular haqiqiy bir nima emas-da, qo'polroq qilib aytganda aktyorlik telba bo'ladi deydi-yu. Menda ham o'sha telbalik xislati bo'lmagani uchun balkim bularga qo'shilib aktyor bo'la olmadim. Lekin hamma narsani tushunsam ham chuqur kirib keta olmadim-da. Bular uchalaligisida ham shunaqa sevgi borki, san'atga nisbatan o'zini kasbligisiga chuqur kirib ketishgan. Shuni sevsa
qancha oxiri bo'lsa ham baribir inson o'zini nimasiga ega. Haqiqatan ham oilangiz bilan san'atga fido ekaningiz, sevganingizni bu shubhasiz va xalq sizni ikki karra ko'proq sizni sevishlariga ishonamiz. Marhamat, Said opa. Avvalambor, meni tug'ilgan kunimga mana tashrif bergan barcha do'stlarimizga, muxlislarimizga, ustoz, shogird, dugonalar, opa, singil, quda, o'g'illarim, kelinim, nevaralarim hammangizlarga vaqt ajratib kelganinglar uchun katta rahmat. Bizni mana shu kamtarin oilamizni hurmat qilganinglar uchun shu bizlar to'g'rimizda rosa maqtab gapirdinglar. Balkim kamchiligimiz ham bordir. Ammo lekin bizga yana ham endi sizlarning gapinglardan keyin, bizga bergan bahoyilardan keyin yana ham oilamizni mustahkam qilishga, mana shu maqtovlarga yarasha ijod qilishga, o'zimizni mana shu jamiyatga, teatrda hammaga kerak ekanligimizni yana ham sezdikmi? Yana ham shunga chiroyli ijod qilishni davom ettiramiz. Mana shu sentyabr oyida tug'ilganlarni hammasini tabriklayman o'zim ham o'z nomimdan. Hammamizning umrimiz uzoq bo'lsin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Har birtamiz ham yaxshi yashashga, ko'p yashashga haqlimiz. Alloh 90-100 yoshlarni bersin iloy ilovanda. Hammalarga rahmat. Men ham yaxshi kuninglarda oilamiz bilan borib, xizmatingizda bo'lib tabriklash nasib ruz aylasin. Gavharlarday jilvalansin yuzingiz. Atirgulday xushbo'y bo'lsin dilingiz. Vafoli bo'lsin doimo aytgan so'zingiz, hilol suvlariday toza bo'lsin qalbingiz, anhordagi suv kabi uzun bo'lsin umringiz, ravnoq topsin sizdan doim yoru do'stingiz, farzandlaringiz. Rahmat. Rahmat katta. Bugun studiyamizda boshqa ko'rsatuvlarga nisbatan demak farqli o'laroq shirin gaplar juda ko'p bo'ldi va tug'ilgan kun yakunida Buyuk Istanbul restoranidan maxsus tuhfa bor ekan, uni ham qabul qilib olasiz. Said Ramiyatova qo'shiqlarda aytganlardek, ertaga bugunni topib bo'larmi? Haqiqatan ham ertaga bugun top bo'lmaydi va bugun eng, demak, qadrli kuningizda, shukrona kuningizda, tavallud kuningizda biz bilan birga bo'lganingiz uchun katta rahmat. Yana bir karra tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling azizlar. Rahmat. Rahmat katta. İki oy davomida o'rganilgan tug'ilgan kun mavzusi talk show'da birinchi marotaba efirga olib chiqildi. Aktrisa Dilnoza Kubayeva ko'rsatuv davomida ustoz haqidagi fikrlarimizni 100dan birinigina ayta oldik xolos deyapti. Chunki gapiraman deganlar juda ham ko'p. Asosiysi hamma yuragidan gapirdi, hamma rost gapirdi, hamma samimiy gapirdi. Hamma gaplar Allohga ko'tarilsin u ijobatini topsin. Ko'rsatuv davomida barchaning samimiy tilaklarini eshitdingiz. Kadr ortida esa sahnada aytishga ulgurilmagan samimiyatlar bilan o'rtoqlashildi. Bobur hazratimiz ajdodimiz shunaqa yozgan, shu Saidapamdagi ayollarga, onalarga, rafiqalarga yozgan bo'lsalar ne ajab. Sen gul senu, men haqir bulbuldur men. Sen shuvla senu, ul shuvlaga men kuldur men. Nisbat yo'q deb ishtinob aylama kim, shah men elga, vale senga quldur men. Muxlislari uchun sevimli ijodkor opa singillari oilasi davrasida qanday inson aslida? Onaxon shunaqalarki, sahnada juda boshqacha ampulada ishlasalar, oilada boshqacha ishlaydilar. Umuman boshqa odamlar, hech qachon shu jahldorlik ham qilmaydilar, shoshqaloqlik ham qilmaydilar, urushib ham unaqa, faqat samimiylik, yaxshi gaplar. Ssenariy yozishga ko'p vaqt ketmadi, qiynalmadim deyayotgan ko'rsatuv muharriri bu safar nimalar uchun ko'proq o'ylandi? Endi ular doimo sahnada yurgan insonlar, ularga boshqacharoq muhit yaratib berishga harakat qildik, shu borasida ko'proq o'ylandik. Mavzuni olib chiqqan muxbir tug'ilgan kun mavzulari davom etadi, qahramonlarim deyarli tayyor deyapti. Boshqa san'atkorlarni ham tug'ilgan kunni qilamiz albatta.